Uf, yangi yilga hali 10 kun bo'lsa, men hozirdan bozorga kelib oldik. Obbo, namuncha ziqnasiz, dadasi. A, yangi yilga yaqin hamma narsa oshib ketadi, narx navosi. Men sizni qistangizni o'ylayapman. Voy, dadasi, hech bo'lmasa bu yil ananas olaylik dasturxonga. Ha, olur. Uka, nechi pul aka? Donasi 50 mingdan, aka. Ya nima qilasan buni, kaktusga o'xshab hamma joyini tikon bosyapti. A, buni yeb ham bo'lmaydi. Siz ham, buni hech kim yemaydi, dadasi. Mehmonlar kelganda dasturxonimizda chiroyli turadi. Ha? E, qo'y, yur, ketdik. Dadasi, topdim. Nima bu? Qorboboni paypog'i. Ha, buni nima qilasan? Ha, uyga chiroyli qilib osib qo'yamiz. E, buni o'rniga mani paypog'imni chiroyli qilib osib qo'ying. Voy, erkin nafasimni bo'g'mang, dadasi. Dadasi, bir blok Fanta, bir blok kola olamiz. Maylimi? E, yozi bilan meva, shakar, banka toshtirib rosa kompot yopuvdingiz. U kimga edi? Bizga? O'shani ochib dasturxonga qo'yasiz, shuni ichamiz. Achchiq suvlar kerak emas. Dadasi. Ha, nima qidiryapsan? Voy, dadasi, haligi o'rtasiga olov yoqib, kechqurunday osmonga uchiradigan bor, shuni Ha, olaylik. Fonus. Ha, o'sha. Topgan pulni havoga sovurish degan gapni eshitganmisan? O'sha mana shu fonusga aytilgan. Dadasi, aroq oldingiz a? Men qimmat pulini gapirayotganim yo'q, sizni sog'lig'ingizni o'ylayapman. Olmang shuni. Xotin, haqiqatdan to'g'ri gapirding lekin. Shuncha aroqni ichib sog'lig'imni dabdalasi chiqib ketadi, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Unda o'rtoqlarimni chaqirib birga bo'lishib icha qolaman, ha? Dadasi, pista olaylik. Siz yaxshisi pista qiling. Dadasi, kelganimizdan beri faqat sumkalarim bilan qup quruq тележка ni itarib yuribman. Bundan narsalar solib, to'ldirib itarib yuraylik, iltimos. Ha, ming rahmat. O'zi kelganimizdan beri itarib yuribsiz. Dadasi, kechgacha yurib bozordan hech narsa olmadik, qiziqmisiz? Ha, ko'rdingmi, san siqilib yuribsan. Hech nimasiz ham yangi yil o'tkazsa bo'lar ekan. A, hech bo'lmasa paqilloq salyutlar olmadik-ku bolalarga. O, o'sha salyut живой ni ko'rganmisan? Qanaqa bo'ladi u живой? Paq! Tsip! Paq! Chiu! Paq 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 paq. Uzr, oxirgisini qorda nam bosib qolibdi. Aytilmagan qo'shiqlar, biz juda sog'ingan qadrdon diyor. Alo, tez tez gapiring, заказ ko'p. Ha, bir ro'ga 5 minutga kirib beramiz, 500 dollar bo'ladi. Alo, qorqiz? Yo, qorqizlarim hammasi dachaga chiqib ketgan. Ha, qorqiz bo'lmasa bo'lmaydimi? Oying bo'shmidi? Bo'sh. Arzonrog'i ham bo'laveradimi? Man tayyorman, ketdimmi? E, тупой xotin, ne odamni sharmanda qilib maxsi kalish kiyib olding? A, nima qilibdi? Issiqqinada. O'tiring tezroq, ketdik. E, gazim yo'q-u. Kechasi bilan chiqarasiz. Obbo, endi shuncha sovg'ani пешком tarqatamizmi? Taksi to'xtatamiz. Va Qorbobo va Qorxola. Yaxshimisan, bolam? Sovg'a tarqatish kerak. Bolalarim, Qorbobo topib kelmasangiz bo'lmaydi. Biz uyga 5 minutga kirib chiqamiz, a? Yo'q, e, vaqtimiz yo'q, mingta заказ imiz bor bizda. Tez hayda. Shundoq 1 minutga kirib chiqasizlar, bo'ldi, tez ketamiz. Sen g'alati bola ekansan, to'xta. Shundoq kiramiz, bo'ldi. Qorbobo bilan Qorqizmi? Qorqiz такой bo'lsa kerak, a? Yur, hazillashamiz. Yaxshi qiz, bir minutga mumkinmi? Nima? Assalomu alaykum. Nevarangiz qayerda? Ya, kerak emas. Maki! E, jinni, ne sovg'alarni yeb qo'yyapsan u bolachalaga? A, nima qilay, qornim och qolib ketdi-da. Hassasi uzunchoq, ko'proq bering o'yinchoq. Dadangiz bergan pulga yarasha olib keldik. Ko'proq bering deydi. Oling, Qorbobo. Как на карусели, все кипит кругом. Ey bola, fokus ko'rsataymi? Qaranglar. Hop, au. Alo, заказ bormi? Boramiz. Ha? Puli yo'q. Ovqat bormi? Yo'l kiramizni bersangiz bo'ldi, boramiz. Keladi Qorbobo va yangi yil, qorga belab yeru.